Navoiyning yangi salomatlik yo'laklari loyihasi start oldi. Shahardagi 11 ta bog' va yashil hududlar 10 kilometrdan ortiq piyoda yugurish va velosiped yo'laklari bilan bog'lanadi. Bu nafaqat 80 ming aholiga sog'lom sayr imkonini beradi, balki 1,5 mingga yaqin ish o'rni ham yaratadi. Bundan tashqari yoshlar ko'li 20 milliard so'm evaziga zamonaviy ko'rinishga keltiriladi. Yangi yoritish tizimlari, o'tirish joylari, selfie zonalari va 5 kilometr yo'laklar quriladi. Natijada tashrif buyuruvchilar soni 5 barobarga oshib, 2000 ta yangi ish o'rni ochilishi rejalashtirilgan. Zarafshondagi Marvarid ko'li ham yangilanadi. Bu yerda 250 ga yaqin xizmat ko'rsatish nuqtalari va 1,5 mingdan ortiq ish o'rinlari yaratiladi. Umuman olganda bu loyihalar orqali kuniga 30 mingdan ortiq odam dam olish imkoniga ega bo'ladi. 1100 dan ortiq xizmat obyektlari ishga tushadi va 8 mingdan ziyod kishi ish bilan ta'minlanishi kutilmoqda. Ko'rish kerak. Qayerdan o'tgan? Ochiq joydan o'tganmi, bino yo'qmi?
Hozir mana hamma kasalni ko'rib olamiz. Hatto nima qilinish kerak? Kamida 3 ta 4 ta joydan kerak bo'lsa, avariyni joy qoldirish kerak. Kapitalniy qilinadi. Kelgusi mavsumda navoiyliklar va shaharga tashrif buyuruvchilar Yoshlar ko'lini butunlay yangilangan qiyofada ko'rishlari aytilmoqda. Navoiyning Yoshlik ko'li yarim asrlik tarixga ega suv manbai yangilanmoqda. Shu asnoda ko'pchilik bilmaydigan ko'l haqidagi ma'lumotlarni taqdim etamiz. Videoga like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. Navoiyliklar o'zaro deb atab keladigan mashhur Yoshlik ko'li shaharning nafaqat cho'milish, balki xotira va dam olish markazlaridan biri hisoblanadi. Ko'lning eng chuqur joyi 5 metr, cho'milish qismi esa 3 metrgacha. Uning tub qismi shahardan 7 kilometr uzoqlikdagi maxsus qum-gil aralashmasidan tayyorlangan loy bilan 3 qavatli qilib suvab chiqilgan. Cho'milish qismiga esa Zarafshon daryosidan tosh shag'al olib kelib to'kilgan. Ko'l o'tgan asrning 70-yillaridan beri navoiyliklarga xizmat qilib kelgan. 2008-yilda faqat bir marta quritilib tozalangan. O'zaro bugunga kelib to'liq rekonstruksiya jarayoniga kirishdi. Viloyat hokimi Normat Tursunov rahbarligida bugun ko'l suvi quritilib, botqoqdan tozalash va yangidan loyihalash ishlari boshlandi. Qiziq fakt: ko'l 50 yildan ortiq vaqt davomida o'zining tabiiy vazifasini bajarib kelgan va hozirda yangi avlod uchun yanada jonlanishi kutilayotgani shahar aholisini katta qiziqishini uyg'otgan. Kelgusi mavsumda Yoshlik ko'lining yangi qiyofasi Navoiy uchun eng katta yangiliklardan biri bo'lishi kutilmoqda.